qorong'ulikda qutqaruv amaliyoti anchayin mashaqqatli bo'ldi bolalar dohil yetmishga yaqin inson tushgan qayiq suvga ag'darilib ketgan o'nlab odamlar muzdek suvdan qutqarildi ammo besh kishi halok bo'ldi omon qolganlar kalidagi vaqtinchalik turar joyiga ge olib ketilgan ular jinoiy tarmoqlar va men jinoiy tarmoq so'zini urg'ulayman chunki ular muhojirlar hayotini haddan ortiq xatar ostiga qo'yishmoqda manfiy yetti darajali sovuq suvli dengizga chiqish ajaliga o'zi oyog'i bilan ketish demakdir qayiq ag'darilib tushgan taqdirda inson o'n daqiqa tirik qola oladi xolos afsuski bugun tongda xuddi shunday holat yuz berdi so'nggi yillarda dunyoning eng gavjum yuk tashish yo'lini kesib o'tishga urinayotgan payti qancha muhojir halok bo'lganini bilish qiyin xayriya tashkilotlaridan biriga ko'ra o'tgan yilning o'zida bu ko'rsatkich yigirmadan ortiqni tashkil qilgan odamlar hamon ushbu xatarli safarlarga chiqishmoqda fransiya chegara kuchlari va polis faoliyati yanada ko'proq odamlarni dengizga yaroqsiz beqaror xavfli qayiqlarga tushishga majburlamoqda shunday ekan bundan ham ko'proq insonlar qurbon bo'lishi ehtimoli katta va bu kamaymaydi hukumat mavjud vaziyatga yechim noqonuniy kelganlarni majburan mamlakatdan chiqarish va ruandaga jo'natish deydi bu haqda eshitib yuragim eziladi bu qayiqlar kirib kelishiga chek qo'yishimiz kerakligini ko'rsatadi biz ushbu noqonuniy odam savdosiga chek qo'yishimiz kerak ammo muxolif leboristlar xizbi ruanda rejasi nayrang deb ishonadi buning o'rniga ular noqonuniy guruhlar faoliyatiga qarshi kurash uchun xalqaro hamkorlikni yo'lga qo'yishga chaqirishadi so'nggi 4 hafta asnosida buyuk britaniyaga kichik qayiq kirib kelmagan ammo ichki ishlar vaziriga ko'ra bu ob havoning yomonligi sabab xolos yaxshiroq sharoitlarda yanada ko'proq kichik qayiqlar o'tib kelishlarini kutish mumkin